Mana, do'stlar, yukimiz chiqib ketdi. Hop, akalarga sotdik mana. Paxtavodga Uyg'ur degan joyi bor ekan, shu joyga ketdi mana. Aka, ancha muncha anaqadan rozi bo'lasiz endi. Iloji boricha tushib berdik endi. Kam ko'stiga rozi bo'lasizlar. Yo'q, shpris bo'lishi kerak ama. Shprisni, xudo xohlasa, bular beraman dedi. Shpris, pastda. Ha. Где-то Liu. Bo'pti dedi. Aha. Bo'ldi, akalar. Aytdim. Aha, bo'pti, akalar, yaxshi boringlar. Xo'p, bo'pti. Ha, kelib turinglar, akalar. Xo'p. Mayli, aka, gaplashamiz. Xo'p, bizda mana omochlar ham bor. Traktorlar ham bor. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqa do'stlar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Biz yangiliklar olib kelamiz, xudo xohlasa, yangi yildan keyin. Hop, Xitoyda yangi yil 1,5 oy bo'ladi. 1,5 oy. 1,5 oy ichida kelib qolish kerak. 2 oyga qolib qolmasdan yuklarimiz kelib qoladi, xudo xohlasa. Omochlar 80, 90, 100 ot kuchiga omochlar kelib qolishi kerak. Men zakaz qilganman. Mana bunaqa taroqligidan keyin taroqsizidan ham kelishi kerak. Shuni taroqsizidan ham zakaz berganman. Xudo xohlasa, keladi degan umiddaman. Olib kelaman degan rahbarimiz. Bu yerdagi diska baranani mana sotib yubordik endi.